bilib qolishdi. Ustagamid faxr bilan nabiralari chizgan suratlarni ko'rsatadi. Bolalar o'zlari o'sayotgan dunyoni tasvirlashga urinishgan. U 30 yil oldin Armaniston kuchlariga qarshi kurashgan askar edi. Bugunda esa urush shunchaki hayotlari bir qismi deb o'ylaydigan boshqa bir avlod voyaga yetmoqda. Bu gal Ustagamidning vazifasi oilasini xavfdan asrashdir. Burada ateş biz bombardimonlardan juda xavotirdamiz. Eng ko'p bolalarimiz aziyat chekishmoqda. Bular mening nabiralarim. Hozir biz maktab sinfxonasida yashayapmiz. Barda shaharchasidagi mana bu maktabda o'nlab oilalar jon saqlashadi. Ular barchasi qaqshatqich bomba hujumlari bois tartardagi uylarini tashlab qochishgan. Ayrim oilalar uylariga o'nlab yillardan beri borishmaydi. 1990-yillardagi birinchi Qorabog' urushining minglab Ozarbayjon qochqinlari hali ham davlat bergan yotoqxonalarda yashashadi. Mazkur jamoalarning bu yerda yashayotganlariga qariyb 30 yil bo'lgan. Sharoitlar juda oddiy, ammo bu muammo emas. Ular uchun bu yer uy emas xolos. Ozarbayjon armiyasi ilgarilar ekan, oilalar qaysi qishloq qayta olingani borasidagi yangiliklarni kutib, televizor qarshisida mixlanishgan. Ular bu uylarga qaytish imkoniyati bo'lishiga ishonadilar. Men ortga qaytib yerimizni ko'rishni istayman xolos. O'sha yerda turish uchun. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Uy ham, qulaylik ham kerak emas. Men faqat qahramonlarimiz qabrlarini o'pishni, tuproqqa tiz cho'kib uni o'pishni istayman. Armaniston tarafida ham qochqinlar bor. U yerda ham odamlar uylaridan ketishga majbur bo'lishmoqda. Ular bombalashmoqda. Nima bo'ladi bilmayman, ammo biz shu yerda yashaymiz. Мы будем жить там. Jabhaning har ikki tarafida askarlar endi nima bo'lishini kutib turishibdi. Ularning rahbarlari otash kesim borasida gaplashayotgan bo'lishlari mumkin, ammo har ikki hukumat ham yagona maqsad Tog'li Qorabog' nazoratini qo'lga olish ekanini ta'kidladi. Shu nazarga olinsa, otash kesimga umid juda oz.